akkumulyatorni karcherimizda bilan faqat mashina emas, dorilarni ham sepsa bo'ladi. B58 dorisini mana shu poliz ekinlarga bitta sep ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, dorilayapmiz. Bu dori chivin, pashcha, taragan, xullas hamma hasharotni o'ldiradigan dori ekan. Mana qochyapti o'zi mana bu hammasi. Pomidorlarni mana dorilayapmiz. 15 minutdan bitta akkumulyatori ishlayveradi. Komplektida ikkita bor, narxi 55 dollardan. Yana bitta nasadkasi ham bor. Pena sepsa ham bo'ladi mashinalarga. Mana. Buni ikkinchi nasadkasi ham bor. Hozir buni bitta ko'rsataman. Balaligi qanaqa balaligi sepsini ham ko'ramiz. Misol archa bo'ladimi, balam bilan daraxtlar bo'ladimi mana. Mana. Ko'rinyaptimi mana? Qobada dori shirali nimadir ham sepadigan bo'lsangiz, toza suv bilan ham mana shu liniyalarni tozalab olish uchun toza suv bilan abrovatga qo'yasiz.